kitap okuş, hayati terbiye, ahlak bizden yiraklaştı. Bir peytler atababalarımız aziz, mukaddes deb sanab kelgan urf-odatlar, qadriyatlarimiz susaydi. Va natijada biz hayotda qanday yashashimiz kerak degan savolga javob bera olmay qoldik. Kiyim kiyishda ham, munosabatlarda ham hech birida biz o'zimiz ildizlarimizga, qadim buloqlarimizga yuzlanayotganimiz yo'q. Himmat xizmatni qilib unutmoqdir. Qalbdan xizmat qildim degan xayolni chiqarib yubormoqdir. Ana shu himmat deyiladi. Nima uchun Ramazon kunlari yozildi? Ramazonda barokat bor. Ramazonda xayr bor. Ramazonda Alloh taolo o'zining kalomini dunyo osmoniga indirdi. Nafaqat kalomi sharif Qur'on, balki boshqa ilohiy kitoblar ham Ramazon oyida aynan dunyo osmoniga tushirildi. Va o'sha Ramazonning shukuhi, yaxshiliklari shoyat nasib etsa degan bir murod bilan, maqsad bilan mana shu kitobdagi har bir maqola Ramazon kunlarida yozildi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli mehmonlar, aziz o'quvchilar, singillarimiz, ukalarimiz, avvalo Alloh taologa hamdlar bo'lsin bizni mana shu yerda jamlagani uchun, ko'rishtirgani uchun. Va bu uchrashuvni tashkillashtirishda bu yerga taklif qilib jonbozlik qilgan barcha mezbonlarga, xususan bu tashabbus egasi Jobirxonga, bu Yuksalish liderlar maktabining Qo'qon bo'limining rahbari Abdulhakim Zarifga va bu ishni tashkillashtirgan barchaga o'zimning tashakkurimni aytaman. Alloh taolo harakatlaringizga ziyodasi bilan ajrlar bersin, ishlaringizga rivoj bersin, ilmlaringiz ziyoda qilsin, manfaatli, xayrli ilmlar bilan o'zini ne'matlantirsin. Hop, endi bugungi suhbatimizni mavzusi avvalo Ramazon kundaligi deb atalgan bu kitobni taqdimoti ekan. Hop, bu kitobni o'qib chiqdinglarmi? Inshaalloh. Endi o'qib chiqishlaringiz uchun sizlarga taqdimot qilib beryapmiz-da. Hop, va endi bu yerda baribir o'zim gapirishim kerak ekan. Shuning uchun suhbatimizni 3 qismga bo'lib olsak. Birinchi qismi men sizlarga Ramazon kundaligi kitob haqida gapirib beraman, o'zim yozgan kitob haqida. İkinci qismda esa sizlar bilan savol-javob qilamiz. Endi agar Akrom Malik asarlarini o'qigan bo'lsalaring, o'zlaringizni qiziqtirgan savollaringizni berishingiz mumkin. Uchinchi qismda esa Hazrat Navoiyning asarlaridan biroz parcha o'qiymiz. Bo'ladimi? Chunki Xo'qand Latifning latif insonlari Hazrat Navoiyga qanchalik muxlis ekanidan biroz xabarim bor. Xo'p, demak bu kitobning nomi Ramazon kundaligi. Nima uchun Ramazon kundaligi deb nomlandi? Bu yerdagi maqolalarning har biri Ramazonning bir kunida yozilgan. Ya'ni Ramazonda 30 kun bo'ladigan bo'lsa, har bir kuni bittadan maqola yozilgan. O'sha Ramazon kunlarida yozilganligi uchun bu Ramazon kundaligi deb ataldi. Va bu yerda ikkita Ramazonda yozilgan maqolalar jamlandi. Bu kitobning asosiy maqsadi sizlar kabi yoshlarga, xalqimizga go'zal axloq haqida ta'limot berish, ota-bobolarimizdan bizga meros bo'lib kelayotgan go'zal tarbiya bilan tanishtirish yoki soddaroq qilib aytsak, o'zimizni asl axloqimizga, javharimizga qaytish. Bilamiz, hozir ijtimoiy tarmoqlar butun yer yuzida ommalashdi va biz bugungi kunda o'zimiz uyimizdan chiqmasdan turib dünyaning turli chekasida bo'layotgan voqealarni to'g'ridan-to'g'ri kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldik. O'z fikrimizni bildiryapmiz. Va go'yoki insoniyatning hayoti virtual chegaralarga ko'chib o'tgandek bo'lib qoldi. Kitob o'qish, hayotiy tarbiya, axloq bizdan yiroqlashdi. Bir paytlar ota-bobolarimiz aziz, muqaddas deb sanab kelgan urf-odatlar, qadriyatlarimiz susaydi. Va natijada biz hayotda qanday yashashimiz kerak degan savolga javob bera olmay qoldik. Ota-onalarimiz ham hattoki siz kabi yoshlar u yoqda tursin, mana bu yerda bu yerni to'ldirib o'tirgan mana bolachalar
yoki o'smirlar yoki katta hayotga qadam qo'ygan yigitlar, qizlar bo'lsin, ular uzoqroqda tursin. Hatto ota-onalarimiz ham bugun hayotni qanday qurish kerak degan savolga javob bera olmay qoldik. Hayot qanday qurilish kerak? Hayot munosabatlardan iborat. Munosabatlardan. Qanday munosabatlar? Avvalo insonning insonga bo'lgan munosabati, insonning atrof muhitga bo'lgan munosabati, insonning jamiyatga bo'lgan munosabati, insonning Robbisiga bo'lgan munosabati, insonning o'zidagi ne'matlarga bo'lgan munosabatidan iboratdir. Va mana shu atrofga muhitga bo'lgan umuman munosabatlar haqidagi qoidalar odob deb ataladi. Bu odobning bizning tabiatimizga kirib o'rnashishi xulq deb ataladi. Xulqlar esa ikki xil. Axloq zamima, axloq hamida. Axloq hamida bu maqtalgan axloqlar. Axloq zamima esa yomonlangan, yomon ko'rilgan, mazammat qilingan axloq. Axloqni hech qachon inson zoti 1 milliard kishi bo'lib yig'ilib kelsa ham kashf qila olmaydi. Yer yuziga hamma insonlarni yig'ib kelib o'tkazib qo'yib, bu yerga go'zal axloqni o'zlaring ichlaringdan to'qib chiqaringlar desa chiqara olmaydi. Chunki axloq Alloh taolo tomonidan payg'ambarlarga indirilgan, payg'ambarlar tomonidan yashab ko'rsatilgan va insonlar hayotiga tatbiq qilingan. Axloqning bulog'i vahidir. Axloqning bulog'i sunnatdir. Va qaysi axloq go'zal axloq? Yomon axloqlar esa bu shaytondan va nafsdandir. Biz hayotimizni go'zal axloqlar, go'zal odoblar ustiga qurmasak, hech qachon baxtli bo'la olmaymiz. Inson sharafini saqlagan holda yashab o'ta olmaymiz. Balki bizning hayotimiz xuddi hayvonlarniki bilan bir xil bo'lib qoladi. Qalblarimiz go'zalligini yo'qotadi. Aqllarimiz o'tmaslashadi. Hayotdagi haqiqatlarni ko'rishdan mahrum bo'lamiz. Shuning uchun bugun bizga hayotimizga axloq va odob bo'lganda ham husnul xulq, axloqi hamida suv va havodan ko'ra zarurroqdir. Bizga yashash, bu hayotda bo'lish, umr kechirish qanchalik qadrli bo'lsa, go'zal axloq bilan yashash shu qadar qadrli. Jon bilan axloqning qiymati bir-biri bilan teppa-teng turadi. Kerak bo'lsa axloqning qiymati insonning hayotidan ko'ra qimmatroqdir. Chunki axloq bu faqatgina bu dunyoning baxtiyorligini ta'minlamaydi, balki oxiratdagi saodatni ham ta'minlab beradi. Shuning uchun axloq, husnul xulq bizni hayotimizdan ko'ra qimmatroqdir. Ammo o'zlaringizga ma'lum, o'zlaringizdan qolar gap yo'q. Bugun biz yo'qotdik bu qoidalarni. Oddiy uylarni qurish, ko'chalarni qurish, jamoat joylarini barpo qilish, bularning hammasi axloq bilan bog'lanadi. Chunki bir uyni qurarkansiz, ayollarni kirish yo'lini alohida, erkaklarnikini alohida qilib, nomahram va mahram aralashmaydigan qilib qurish ham axloqni hosilasi. Lekin biz bugun bu qoidani esdan chiqardik-ku. Bizlarga qurib taqdim qilinayotgan ko'p qavatli uylarda bu qoidalarga amal qilinmaydi-ku. Yoki oddiygina hojatlarimiz bilan, kundalik ehtiyojlarimiz bilan bog'liq bo'lgan harakatlarimizda ham biz ota-bobolarimiz ushlab kelgan qoidalarni yo'qotdik-ku. Ilm olish bo'lsin bu. Buyumlarga, narsalarga bo'lgan munosabat bo'lsin, satr masalalari bo'lsin, barchasida biz odobni yo'qotdik-ku. Bizni yo'limiz, ya'ni bizni ota-bobolarimiz yashab kelgan yo'l shu qadar mukammalki, har bir qadam qo'yishimizgacha qoida ishlab chiqilgan, qadam bosishlarimizgacha. Uyga kirayotganda o'ng oyoq bilan kirish, chiqayotganda chap bilan chiqish, kiyim kiyganda qanday kiyish, kiyimni ko'rinishi qanday bo'lish kerak, so'zlarimiz qanday bo'lish kerak. Taom yeganda qanday ovqatlanishimiz kerak? Ya'ni biz shunday buyuk madaniyat sohibi bo'lgan xalqmizki, har bitta harakatimiz qonun-qoidaga asoslangan. Hech kim o'zi bilganicha, xayoliga kelib qolganicha esini yo'qotib harakat qilishi mumkin emas bizning madaniyatimizda. Afsus, bugun unda emas. Sochimizni to'g'rilash kerak bo'lsa, yuzimizga pardoz berish kerak bo'lsa, bugun biz kimga qarayapmiz? Buni o'zingiz yaxshi bilasiz. Uy qurayotgan bo'lsak, uyimizni tashqi ko'rinishini kimdan o'rganyapmiz? Buni o'zingiz yaxshi bilasiz. Har qalay ota-bobolarimizni o'rganmayotganimiz aniq. Kiyim kiyishda ham, munosabatlarda ham hech birida biz o'zimizni ildizlarimizga, qadim buloqlarimizga yuzlanayotganimiz yo'q. Faqat g'arb deb ataladigan tomon, ana shu yerdagi xalqning
Bizde ko'rsatilayotgan kinolar var. Ana shu kinolarda targ'ib qilinayotgan madaniyatlar var. Nomahram mahram aralashib sevgi muhabbat qilib yurishi deysizmi? Birovning haqidan qo'rqmaslik deysizmi? Katta bilan kichik orasidagi masofaning yo'qligi deysizmi? Bularning hammasi mana shu filmlar, konsertlar, kliplar va hokazolar orqali hayotimizga singib ketdi. Bu ishni avval majburlab bizni qildirishdi o'rus zamonida. Keyin esa o'zimiz o'zligimizdan ayrilganimizdan keyin boshqalarga taqlid qilishni o'rgandik. Holbuki aytib o'tganimizdek, ajdodlarimizni bizga qoldirib ketgan axloqiy merosi, odob, qoidalari bu narsaga hech qachon bizga izin bermas edi. Ana shunga qaytish kerak. Sizlar har biringiz uyg'oq qalb, o'tkir aql, kuyunchak ko'ngil sohibi sifatida yaxshi bilasizki, xalqning himoyasi davlatning qudrati bilan bog'liq. Ya'ni davlat oyoqda bo'lsa, xalq omon yashaydi. Davlat kuchli bo'lsa, xalqning ichida adolat bo'ladi. Ammo o'sha davlatni ham davlat qilib turuvchi omil xalqni o'zi va xalqni birlashtiradigan bir asos bo'lish kerak. To'g'rimi? Biz odamlarni birlashtiradigan asos bo'lish kerak. Hammamiz mana shu yerda nimaga birlashdik? Mana shu yuksalish maktabiga kelib birlashdik. Yuksalish yo'lboshchilar maktabi deb aytaylik o'zbekchasiga. Liderlar akademiyasi emas. Yuksalish yo'lboshchilar maktabi deb aytaylik. Mana shu yerga har birimizni nima yig'di? Ilm g'oyasi yig'di. Ustozlarni ilm berish g'oyasi, shogirdlarni ilm olish g'oyasi yig'di. Ilm g'oyasi yig'di. Xuddi shu kabi xalqimizni ham qaysi tabaqaga mansub bo'lmasin. U xoh savdogar bo'lsin, xoh hunarmand bo'lsin, xoh dehqon bo'lsin, xoh muallim, xoh mudarris, xoh vazir, xoh amir, xoh prezident kim bo'lishdan qat'i nazar barchasini bitta joyga jamlaydigan g'oya bo'lish kerak. Bu g'oyani mafkura deb atadilar. Ayrimlar mafkura kerak emas jamiyatga deydi. Mafkurasiz hamma tarqoq bo'ladi. Ana shu mafkura bizga kerak, g'oya bizga kerak. Bu g'oya go'zal axloq g'oyasidir. Bu g'oya insoniylikni eng cho'qqisi bo'lgan go'zal xulq g'oyasidir. Chunki biz ota-bobolarimiz shu asosda yashab kelishdi. Va o'shanga qaytishimiz kerak. Men bir yozuvchi sifatida, Hazrat Navoiy asarlarining bir tadqiqotchisi sifatida xalqimning bir farzandi o'laroq mana shu go'zal axloq g'oyasini targ'ib qilishimiz kerak, da'vat qilishimiz kerak deb bilaman. Har bir o'zbek farzandiga mana shu qadim Mavroun Nahr, ko'hna Turkiston, Ulug'vor Turon, yangi O'zbekiston farzandlariga o'sha buyuk g'oya, go'zal axloq g'oyasini singdirishimiz kerak deb o'ylayman. Bizning zimmamizda shu vazifa bor. Biz ilm o'rganmoqdamiz. Fizikani o'rganaylik, kimyoni o'rganaylik, politologiya, siyosatshunoslik, sotsiologiya, ijtimoiy, demak, jamiyatshunoslik yoki tillarni o'rganaylik, arab tili, ingliz tili, fransuz tili. Qaysi bir ilmni o'rganishimizdan qat'iy nazar barcha ilm bizni axloqqa chorlash kerak. Hatto fizika bilan kimyo ham axloqqa chorlash kerak bizni zotan. Bunda biz jamlana olmaymiz, xalq bo'lib yasha olmaymiz. Bizni bosh maqsadimiz o'zimizga farovon ko'rkam hayotni barpo qilib yashash emas, inson bo'lib yashash. Bir-birimizga mehr muhabbat bilan yashash. Yaxshiliklar tilab yashash. Ana shunda jamiyat bo'ladi. O'shanda qudrat bo'ladi. Baland binolar, zavodlar, qahramon Marashda bo'lgandek bir zilzila bo'lsa yer yutib ketadi. O'shanda ham qoladiganlar inson bo'ladi. Insonni inson sifatida saqlab qoladigan xislatlar kerak bizga. Ana shu g'oyalarga men o'ylaymanki, yozuvchi, shoir bo'lsin, muallim bo'lsin, o'sha g'oyaga hamma chaqirish kerak bir-birini. Zotan dinimizni ham asl o'zagi shu. O'sha maqsadda Alloh taolo meni qo'limga qalam tutqazdi. Va sizlar tanish bo'lgan Xalqa kitobi, jangchi agar o'qigan bo'lsalaring va mana bugun taqdimot bo'layotgan Ramazon kundaligi kitobi ham ana shu maqsadda yuzaga kelgan. Nima uchun Ramazon kunlari yozildi? Ramazonda barokat bor. Ramazonda xayr bor. Ramazonda Alloh taolo o'zining kalomini dunyo osmoniga indirdi. Nafaqat kalomi sharif Qur'on, balki boshqa ilohiy kitoblar ham Ramazon oyida aynan dunyo osmoniga tushirildi. Va o'sha Ramazonning shukuhi, yaxshiliklari shoyatki nasib etsa degan bir murod bilan, maqsad bilan mana shu kitobdagi har bir maqola Ramazon kunlarida yozildi.
Ve şunun için bana bu kırış kısmı ya bana bu sözden yazıp koyduk. Allah'ım kalplerimizde ülfet kıl. Bizni yakin makamıya kütar. İhlas bilen bizni pakla. Sadakatte sabit kıl. Muhabbet bilen güzelleştir diye özümüzü ilticalarımızı sahifeye koyduk. Ve bana bunda minarelerini, gümbezlerini koyduk kitabının sahifesine. Çünkü bu minareler uluğvarlık remzi. Paklik remzi. Hidayet, ibadet, parsalik, takva remzi. Bana bu minarelerden ezanlar yengiregen. İnsanlar ibadetge çarınengen. Ve kitabını açarken siz dastavval Hasan Han Qari, Yahya Abdülmecid cenablar. Yaşı bilesin Hasan Qari kemiz. O kişi söz başı yazı verdiler, özleri okup. Ana ondan keynisi biz için birinci ne gerek? İman gerek. İman kimlerge has, insanlarge has. İnsanda iman buluş gerek. Şunun için birinci mevzu insan ve iman mevzusu. İman bizge ne mene verirdi? İslam'ını verirdi. Ana ondan keyin iman ve İslam mevzusu. Bizde bu bölgenden keyin, İslam bölgenden keyin bizde takva buluş gerek. Allah'tan korku bulmağı lazım. Ve üçüncü günde takva hakkındaki mevzu. Takva biz, takvanın mekerliğini kayırdan bilemiz, ilimden bilemiz. Ve şunun için dörtüncü günde ilim hakkında gepleştik. Ve ilim bölgenden keyin en şerefli iş, neme böyledi? Yani şu en şerefli iş, mekerliği hakkında gepirdik. En şerefli iş nemedir? Dinge hizmet kılıçtır. Ve dinge hizmet kılıçtır, bizde neme pak buluş gerek, kongil pak buluş gerek. Kongil nedir? Kongil insan cisminin sultanıdır. Kongilin en katta düşmanı ne? Kongilin en katta düşmanı nefstir. Nefsiye hürriyet verseniz harlıkça karab yol olasınız. Şunun için nefsini kullikte tutmak lazım. Nefsinin afetleri ne mi? Nefsinin afetleri günahdır. Günahlar gelecekte bizi keledigen afetlerdir. Bugün kılıyatken günah, erteye karşımızda maddiyatke eğlenip bizge bir ceza sıfatla payda buladı. Bugün hazır kılıyken günahımız 3 günden keyin, 4 günden keyin, yoki 5 daqiqadan keyin bizni yerga yiqitadi. Burnimizni qonatadi, boshimizni yoradi. Boshqalarning achchiq so'zlari bo'lib qalblarimizni tilka fora qiladi. Va mana shu shaklda bir-biriga ulangan mavzular. Bu 2020 yil, ya'ni milodiy hisobda hijriy hisobda 1441 yilda yozilgan maqolalar edi. Alloh taolo 2021 yilda ham har kuni mana shu maqolalar yozishni o'zi menga nasib etdi. Va yana birinchi mavzuni muqaddimadan boshladik. Roza haqida gapirdik. Chunki roza Ramazon haqida. Ramazonning rozasi muhabbat izhoriga o'xshaydi deb boshladik. Va endi iymon mavzusini yana ham chuqurroq yoritish uchun iymonni kashf etish degan mavzu qo'ydik. Islomga islomning mohiyatini yana yorqinroq yoritish uchun islom ruhi deb mavzuni qo'ydik. Undan keyin haq va botil masalalari ve bizni cemiyetimizde qanday muammolar bo'lsa, bizni hayotimizda qanday masalalar bo'lsa, bularni har birini yoritishga harakat qildik ve bu qaysi mavzular edi? Musibat kelganda ilohiy omonat, yaxshi erning sifatlari, avval o'zingizni poklang, farzand tarbiyasi, jasorat, qo'rqmaslik, hikmat sabog'i, qashshoqlik va qanoat, boylik, boyish, boylar, hijrat va safar, xolislik va g'araz, adolat va zulm, dushmanlik nadir, tavakkul va tavajjuh, fitna, o'zingizga past nazar bilan qaramang, tinglash iste'dodi, iffat, yaxshilikning javobi, ko'ngil sirdoshi, o'lim, yaqin, ixlos, muhabbat, silq, taslimiyat, inqiyot, tavba va hamda, demak, xulosa. Mana shu mavzularni qamrab oldikki, toki buni o'qigan insonlarda shoyatki go'zal axloq haqida ozgina bo'lsa ham tasavvur paydo bo'lsa, shoyatki hayotlariga ozgina bo'lsa ham yaxshilik kirib borsa. Adabiyot nasihatdir. Kimki nasihatni rad qilsa, Allohning amrini rad qilibdi. Chunki Alloh taoloni o'zi bizni nasihatga buyurdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nasihatga buyurdi. Bu maqolalar yozilishi va xalqqa yetib borish ajoyib bo'ldi. 2020 yili dastlabki, demak, Ramazon bu kitobdagi dastlabki Ramazonda yozilgan maqolalar hibsda ekanimiz chog'ida yozilgan edi. Keyingi yil Alloh taol ozodlikni nasib qildi va Abdukarim Mirzayev akamizga maqolalarni jo'natdik. U kishi ovozlashtirib, ishlov berib, buni tasvirli holatga keltirdilar. Keyingi, ya'ni 2022 yilda yozilgan maqolalarni esa u kishi jonli yayinda to'g'ridan-to'g'ri o'qib berdilar. Misol qanday bo'ldi? Bugun Ramazonni
ertaga ertalab Ramazonga turishimiz kerak, roza tutish kerakmi? Shu kuni kechqurun tahajjuddan keyin o'tirib yozaman. Abdukarim aka bilan gaplashib qo'yganmiz. Ular kutib o'tiradilar. Telegram orqali jo'nataman. U kishi qabul qiladi va 5 daqiqadan keyin matnni o'qishni boshlaydilar. Uyda, o'zlarining uylarida o'qidilar, xonadonlarida. U paytda Turkiyada soat 2 bo'ladi, bizda 4 bo'ladi. Yana ertasi kuni tarovihdan kelib ozgin dam olib yana uyg'onib, yana ikkinchi mavzuni yozaman. Hattoki tashxis ishlarini ham, tahrirlarni ham, tahrirxonaga ham ulgurmasdan yana Abdukarim akamga jo'nataman. U kishi yana kameralarni yoqadi va boshlaydi. Bu juda ham qiziq jarayon bo'ldi. Bu uncha yengil narsa emas ekan. Abdukarim aka ham soat 2 da uyg'onish kerak. Uyqusirab chiqadi. Agar ko'rsangiz, YouTube'da hammasi joylangan tasvirlar. Bu yoqda o'zimga ham nihoyat og'irlik qiladi yozish. Kunduzi ro'zador bo'lib, kechasi uyg'oq bo'lib yozish juda ham qiyin. Va 2-3 marotaba texnik nosozliklar bo'ldi. Abdukarim aka matnni mehr muhabbat bilan o'qib qarasa, umuman tomoshabinlarga ovoz eshitilmagan. Matn tugab turib, keyin bu narsa ma'lum bo'lgandan keyin endi sizlarga soat 12 da o'qib beraman deb soat 12 da chiqib yana jonli efir qilgan kunduzi yana tush paytida. Shunaqa qiziq-qiziq voqealar ham bo'ldi. Har bir maqola bir 10 daqiqaga mo'ljallangan, o'qish so'zlarini mulohazalar qo'shib 15 daqiqa qilib, 20 daqiqa qilib o'qib berdilar. Juda ko'pchilik Allohning marhamati bilan iliq qabul qildi va Robbim mana bu yil Ramazon oyida chiqaramiz degandik. Yo'q, Ramazondan kechikib qoldi, ammo men umid qilamanki bu hikmatlarni o'qiganda inshaalloh Allohning fazli bilan sizlarda Ramazon shukuhini his etish bo'ladi. Balki biz yilimizni Ramazonga aylantirishimiz kerak. Butun yil Ramazon oyida chegandek yashashimiz kerak. Agar bu kitobda bir yaxshiliklar bo'lsa, manfaat bo'lsa, barchasi Robbimizning fazlidan. Kamchiliklar, xatolar bo'lsa, bu bandai ojiz, kamina xodimingizni nuqsonidan bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Endi esa qanday savollaringiz bo'lsa, qani bering. Biz bir suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Mening savolim bor edi. Alisher Navoiyning qilgan himmatlari haqida gapirib berishingiz mumkin. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu. Ismingiz nima? Mening ismim Salohiddin. Kim? Salohiddin. Salohiddin. Salohiddin, yoshingiz nechida? 14. 14 da yosh. Rahmat. Demak, Alisher Navoiy hazratlarining xizmatlari haqida gapirib berishim kerak, to'g'ri? Himmatlari haqida. Himmatlari, ha? Yanacha? Shu savol, ya'ni nechta masjid qurganlar yoki ko'prik sizlarda aytib bersangiz. Bo'ldi. Masjidlar bo'ldimi? Savolni tugatdingmi? O'tiravering unda. Bu haqda ko'p va ko'p gapirilgan, lekin yaxshi mavzu gapirilsa, ya'ni ham hamisha manfaat bo'ladi. Qolaversa, yaxshi bir gap bor, ulug'larning nomlari, ismlari zikr qilingan joyga Allohning rahmati tushadi deydi. Xo'p. Hazrat Navoiyning dadalarining ismi Qiyosiddin Muhammad edi. Qiyosiddin Muhammad hokim sifatida faoliyat ko'rsatgan. Temuriylar saltanatiga yaxshi xizmat qilgani uchun yer, suv, bog'roq bor edi unda. Va bu narsalar Hazrat Navoiyga meros bo'lib qoldi. Va u kishi juda boy bo'lgan Navoiy bobomiz. Shuni turib gapirmasam, odamlarning yuzini ko'rmasam ilhom kelmayapti menga. Hazrat Navoiy juda boy odam bo'lganlar. Ammo zakot bermaydigan boy bo'lgan bu odam. Zakot bermagan. Boy odam zakot berish kerakmi, Salohiddin? Zakot nimaligini bilasizku? Nima uchun zakot bermagan? Chunki u kishining o'zini shaxsiy cho'ntagida bir kunlik ovqatdan ortiq demak pul bo'lmagan. Ya'ni bir kunga qancha ovqat yeydi? Yarim kosa ovqat yeydimi, 2 kosa yeydimi mana shu tushlikka, kechga? O'shanga qancha pul ketadi? Shundan boshqa pul cho'ntagida bo'lmagan odamni. Va barcha pullarini davlatdan oladigan oylik bo'lsin, o'zini tijoratidan yoki bog'laridan, yerlaridan keladigan boylik bo'lsin, hammasi vaqf qilib qo'yilgan. Va Hazrat Navoiyning qurgan masjidlar juda ham ko'p. Ularni hozir mendan ma'lum ayta olmayman, lekin 54 tasini sanashgan. Ko'priklari, qazdirgan anhorlari juda ham ko'p. Rabotlar juda ham ko'p.
boyligi juda ham ko'p bo'lgan bu odamni. Va yaxshi bilasiz, Hirot ahlining 2 yillik solig'ini bittada to'lab yuborganlar. Shu o'rinda sizning gapingizga javob berish uchun bir narsani aytmoqchiman. Hazrat Navoiy qurdirgan binolar bugungi kunda deyarli qolmadi. Chunki urushlar, dushmanlarning yomonliklari sababli ular quladi, vayron bo'ldi. Lekin Hazrat Navoiy qoldirgan ijodiy meros qoldi. Bunday katta ijodiy merosni barpo qilish uchun ham kishidan juda katta himmat talab qilinadi. Men bu rivoyatni hamisha ko'p joylarda aytib beraman. Hozir men sizlarga o'sha rivoyatni aytib bermoqchiman. Bu Sadd Iskandariy dostonining muqaddima qismida kelgan hikoya. Bilasiz, Navoiy bobomizning Xazoinul Maoni asarlaridagi baytlarning umumiy soni 25 ming. Demak, baytni tashkil qiladi bu 50 ming misra degani. Hamsani o'zi ham 25 ming 26 ming bayt 50 ming misra. Shunday qilib, bobomizning umumiy yozgan merosi 100 ming misrani tashkil qiladi. 100 ming misradan iborat ijodiy meros qoldirganlar. Bu juda katta og'riqlarni, ilmni, mashaqqatni talab qiladi. Hamsa dostonlaridan 4 tasini yozib tugatganlardan keyin Salohiddin Sadd Iskandariy dostonini yozishga u kishi bezillab qoladilar. Chunki inson ko'p yozsa qiynaladi. Shaxsan o'zimda ham bo'ladi. Odamni qalamga qarashga yuragi dov bermay qoladi. Shunaqa bir fursat bo'ladi. Biroz dam olib yana davom etish kerak. Milodiy hisobda 1484-yil tugatganlar, 1482-84 yozib tugatganlar. Sadd Iskandariyga kelganda yuragim dov bermay qoldi deydilar. Chunki Sadd Iskandariy eng katta hajmli 7000 baytdan iborat. Eng kattasi shu. Sabbay Sayyor 5000 baytdan iborat. Qolganlari undan kamroq. Yuragim dosh bermay qoldi, yuragim dov bermay qoldi deydi. Va qanday qilib o'zar ekanman deb qo'rqdim deydi. Shunda menga xotifdan nido keldi. Ey beodob, shu paytgacha mana shu hamsani qolgan 4 ta dostonni o'zing yozganmiding-ki, yana Sadd Iskandariyni ham o'zim yozaman deb o'ylayapsan. Biz senga madad berib turmasak, bu narsalarni qayerdan ham yozarding? O'rningdan tur da qalamingni ol da yoz degan amr bo'ldi deydi. Shundan keyin men Sadd Iskandariyni yozishga kirishdim deydilar. Va ana shu asnoda himmat haqida gapirib ketadilar. Himmat nima degani? Himmat deganda kitoblarni o'qisangiz shunday ta'rif bor. Insonni harakatga keltiruvchi ichki kuch. Ya'ni insonni o'rnidan turib harakat qilish, uni joyidan qo'zg'atib yuboradigan kuchni himmat deb atalar ekan. Hazrat Navoiy esa himmatning namoyon bo'lishini, tajalli bo'lishini shunday tushuntiradilar. Osmondagi bulutga qara. Bulut yomg'ir yog'di va bulut g'oyib bo'ldi. Nima deb o'ylaysan? Yomg'ir, ya'ni bulutni o'zini shaxsiy mulkimidi? O'sib chiqqan yerdan o'sib chiqqan daraxtga qara. O'sib chiqib mevani berdi va o'z o'tinga aylanib ketdi. Nima deb o'ylaysan? Shu daraxtni o'sib meva berish uning o'ziga bog'liqmidi? Ey inson, Alloh taolo berayotgan barcha imkoniyatlar salohiyat bo'lsin, iste'dod bo'lsin, boylik bo'lsin, birortasi senga tegishli emas. Sen shunday his qilginki, Robbing bulutdan yomg'irni yog'dirib, uni yo'q qilib yuborgani kabi, daraxtdan meva berdirib, daraxtni o'tinga aylantirib, yoqtirib yuborgani kabi, seni ham insonlarga, dinga, ummatga xizmat qilish uchun vosita qilib qo'ydi. Va mana shu hissiyotni qalbingdan chuqur his qilgin deydi Hazrat Navoiy. Ya'ni biror bir xizmat bu sening shaxsiy, sendan chiqqan narsa emas. Ana shu narsaning nomini himmat deb aytadi. Butun yer yuzidagi insonlarga xizmat qilib qo'yib, bu xalqning hayotini 180 gradusga o'zgartirib yuborish mumkin, lekin uni tilga chiqarmagan, uni e'tirof etmagan deydi. Ana shu narsaning nomini himmat deb aytadi. Endi biz shuncha ish qilib qo'ydik. Ana shunday yaxshi ishlarga muvaffaq bo'ldik deb inson maqtansa, o'zini xizmatini o'zi e'tirof etsa, maqtanish uchun o'zi qilayotgan ishni ko'zlari ko'radigan bo'lsa, bu himmat bo'lmaydi. Chunki mana Adolf Gitler ham Yevropani egallab olgan, Napoleon Bonaparte ham egallagan, Chingiz Xon ham egallagan, Shaddod degan podshoh bo'lgan, Namrud degan podshoh bo'lgan, butun yer yuzini egallagan. Agar himmat deb turib katta ishni tushunadigan bo'lsangiz, kofirlarga ham o'sha narsa berib qo'yilibdi. Elon Musk'ni oling, yana xolasangiz.
Bill Gates'ni oling, Steve Jobs'ni oling o'lib ketdi. Butun yer yuzidagi insonlarning hayotini o'zgartiradigan loyihalarni o'rtaga qo'yib amalga oshirishdi. Mana hozir ham o'shani masi davom etyapti, dag'dag'as. Odamning miyasiga chip o'rnatyapti. Chaqaloqlarni hatto sun'iy ravishda probirkalar yetishtirishyapti. İnsan aql etmeydigan ishlar. Hatto insonning genidagi DNKdagi ma'lumotni ko'chirib harflarga aylantirish harakati ketyapti. Robototexnika, nanotexnologiyalar hammasi bo'lyapti. Xo'p, ularni himmatga bog'lash kerakmi? Yoki yaponlar quradigan uylarni qarang. Qulamaydi. Shunday baland qavatli uylarning tagiga tebranmalar o'rnatishgan, pružinalar. Tebranib turaveradi, qulamaydi. Bu himmatga bog'lash kerakmi? Ya'ni dindan tashqaridagilar ham buyuk-buyuk ishlar qilyapti-ku. Yo'q azizim, himmat bu emas. Himmat juda katta ishlarni qilish emas. Himmat xizmatni qilib unutmoqdir. Qalbdan xizmat qildim degan xayolni chiqarib yubormoqdir. Ana shu himmat deyiladi. Siz Salohiddin ukamiz Alisher Navoiy hazratlarining himmatlari qanday bo'lgan degan savolni berdingiz. U kishini qilgan xizmatlari himmatlarining mevasi edi. Ya'niki himmatlari shunday ediki, butun mamlakatga xizmat qilsa ham birortasini men qildim demagan. Hammasi Robbimning ishi degan. Men o'rtadagi bir vosita mahalos deb aytadilar. Bir insonning qo'lida qilich bo'lsa, qilich o'sha inson qo'l ko'tarib turib chopganda chopiladi, harakatga keladi. Qilichning o'zi qindan nima chiqib turib harakatga kelmaydi hech qachon. Biz Robbimizning qilichimiz deydi. Shunchaki nimandir chopadi, biz chopamiz. Lekin bu yerda bizda hech qanday imkonimiz yo'q. O'tkirlagan ham Robbimiz, bizni shunday quyib turib o'rtaga qo'ygan ham Robbimiz. Shuning uchun ana shu himmat degan narsani biz ham qalbimizga to'g'ri joylashtirsak, qadam bos, orqada qilgan xayr ishingni unutgin deydi. Bo'ldi. Qalbingga kirib qolmasin. Qarangki, bu eng go'zal aqida bu. Chunki inson bir ishni men qildim deb boshiga olishni boshlasa, uning Robbisiga bo'lgan isyoniga birinchi qadam qo'yilgan bo'ladi. Alloh taolani o'zi saqlasin. Yana kimda nima gap so'z bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hamma jamoat. Sizni qo'ldan bilakda ko'rib turganimizdan baxtiyor bo'lsangiz. Men sizni yo'qotib sizdan ko'proq qo'shiq olim sifatida ko'proq taniyman shu tomondan. Ustozlarimizdan bittasi qatorida qabul qilganingizni. Rahmat. Sizni namoyishnoslik borasida qilgan ishlaringizga e'tirofga loyiq. Namoyishnoslik sohasiga bir yangi jihatdan qaradingiz. Bu uchun sizga tashakkurlar bildiramiz va sizni qilayotgan xizmatlaringizdan bevosita biz yoshlarga ta'lim berishda foydalanib kelyapmiz. Va bu faoliyatingizni davomli bo'lishini istaymiz. Chunki bu bizga ham manfaatli bizning faoliyatimiz. Men bitta savollarim bor. Birinchisi e'tirofim, Ramazon kunlariga kitobingizni hali o'qib chiqmadim, lekin hozirgi tanishuvingizdan shunday xulosaga keldimki, albatta o'sha sizni o'sha Hazrat Navoiyga nisbatan bir tatavvu ko'rinish bilan asaringizda bir ko'rinish bo'ldi. Karimul Abrorlar menga shu birinchi gapingizdan Karimul Abror kelyapti. Men juda ham qiziqman, albatta bu bilan tanishib chiqaman. Keyin ikkinchi masala, hozirda bir ikkita masalani ko'tardingiz, axloq masalasi va namoz masalasi. Men har ikkala masaladan bir savol bermoqchiman. Axloq masalasida beradigan savolim shundan iboratki, men yoshlar bilan ishlab kelaman. Yoshlardan ishlash jarayonida men avtori ko'proq ayollardan, qizlardan iborat bo'ladi. Qo'limizdan kelganicha avval o'zimizga va ularga bir narsalarni o'rgatishga harakat qilamiz. O'sha aynan hamma narsani negizi axloqqa borib taqaladi. Axloqqa borib taqalib taqalib ki bir haligi xalqona qilib xulosa chiqarib qo'yamiz. Baribir aynan bu yerda bizning axloqimiz go'zal bo'lishligi erkaklarga bog'liq degan xulosaga borib qolamiz. Keyin bir ko'nglimda bir yillar davomida bir narsa tug'ilandiki, mana chiroyli yuksalish nimani aynan biz shunaqangi nimani ichida proyekt ichida o'tiribmiz. Aynan yigitlarni tarbiyalash masalasi bir kurslari ochilishi va shunga bag'ishlangan bir ta'limot yo'nalishlarini alohida bir yo'nalish darajasiga, metodika darajasiga olib chiqish vaqti kelmadimikan deb o'ylayman. Chunki aylanib o'rgilib biz davr qish qovurg'ada yaratilgan maxluqotmiz, biz boshqarishga muhtoj sinflarmiz.
biz boshqaruvchilarimiz boshqaruv sistemasini yaxshi bilmagandan keyin bir jamiyatni biz istagan tek ko'rinishda ko'rishga bir orzu qilishimizdan bir xil mantiqsizlik o'xshab qolyapti deb o'ylayman. Albatta bu haqda fikrlaringizni bilmoqchiman va ikkinchi beradigan savolim men uchun juda qiziq bo'lgan bir masala. Hazrat Navoiyning ajoyib asarlari bor, bilasiz. Shu yer muqaddimasida men shunga talabalarimga sharhlab berishda bir oz o'zimda murakkab qiynaldim. Mahola qadar sizdan foydalanib shu yerda bir maqtadir vujud nazariyasi ko'tarilyapti. Agar mabodo man adashmayotgan bo'lsam, o'sha deyiladiki, Subhanalloh ne kibriya va azamatdur kim? Sendin o'ziga vujuddagi bo'xton va tuhmatdir. Mana shu masalani endi men o'zim his qilganimcha, bilganimcha tahlil qilaman. Lekin bu juda nozik masala bo'lganligi uchun ko'proq buni ustozlardan eshitib olganlik ma'qul degan bir rahmat. Aytishadi, savol javobning yarmi deydi. Savol so'rovchining saviyasini, darajasini bildiradi deydi. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Men juda ham xursand bo'ldim fikrlaringizdan va savollaringizdan. Xo'p. Bugun insoniyatning o'z eng katta fojiasi erkak va xotinning hamma jihatdan teng degan g'oya bilan chiqqanidir. Qur'on kerim Alloh taoloning o'zi aytganidek Ar-rijalu qawwamun nisa dedi. Ala nisa dedi. Ar-rijalu qawwamun ala nisa. Ya'ni ki erkaklar ayollardan ustun. Endi bu ustunlik nima uchun? Ayollarga g'amxo'rlik qilish uchun, muhabbat ko'rsatish uchun, ularni avaylash uchun, himoyalash uchun. Va har qanday oilada erkak ayolning murabbiyasi bo'lishi kerak. Men buni ko'plab suhbatlarda aytaman. O'g'il bolalarimiz, yigitlarimiz oilada birinchi so'zni ham oxirgi so'zni ham aytishlari kerak. Ayol kishi suyanishga muhtoj. Endi ayollar bilan bog'liq, ularning ruhiyati bilan bog'liq ayrim gaplarni aytaman. Ba'zida ayol kishi ha deb ichida yo'q deyotgan bo'ladi. Tashqarida yo'q deb turib ha deb turgan bo'ladi. Va ba'zida nima xohlayotganini o'zi bilmay qoladi. Shunday bir ajoyib xususiyati bor ayollarning. O'zining ruhiy holatiga o'zi baho bera olmaydi. Juda ham tez aldanadi va ayni paytda umuman hech narsaga ishonmasligi ham mumkin. O'zini kuchli qilib ko'rsatgan holatda aslida ojizlikni xohlayotgan bo'lishi mumkin. Men mana shu yozuvchilik faoliyati davomida ko'plab ayollar bilan muloqot qilishga to'g'ri keldi. Chunki xalqqa qissasida aynan musulmon ayolning fitrati, tarbiyasi qanday bo'lishi kerak haqida o'ziga xos ta'limotni singdirish harakat qildim. Va ular bilan ko'p maktublar qabul qildim. Shu maktublarning ichida deyarli barcha ayollar men ayol bo'lib yashashni istayman degan demak tezisini o'rtaga qo'yishyapti. Ayol bo'lib yashamoq degani bir erning qo'l ostida unga mutlaqo bo'ysunib, mutlaqo taslim bo'lib yashashni xohlayman. Endi ayol nima? Osiy, boshqa iloji yo'q, gap qaytaradi, tili jag'i bo'ladi. Unga chidash kerak, boshqa iloji yo'q. Ana shu narsani erkaklar tushunishi kerak. Ayol kishini har bir gapiga, agar oilada ro'zg'orda aytiladigan har bir gapiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, hayot bo'lmaydi. Ana shu narsalarni, demak, siz aytganingizdek, bu haqiqatdan chinakam erkaklar tarbiyasi, chinakam yigitlar qanday bo'lish kerak degan tarbiyani alohida ta'limot qilib yigitlarimizga singdirish davri yetib keldi. Aynan mana shu mavzuni men yillar gapirib kelaman. 2016-yilda Facebook ijtimoiy tarmog'ida Er Yigit deb atalgan bir sahifa ochgan edim. O'sha Er Yigit degan sahifada bu haqdagi dastlabki fikrlarni berganmiz. Va endi hozir ham mana shu endi u yopilib ketdi. Er Yigit sahifasi yopilib ketdi. Qamalgandan keyin bilmayman qanday yo'qoldi. Ammo bugun bu masala yana ham dolzarblashdi. Yigitlarimizni avvalo ruhiyatni shakllantirish kerak. Rahbarlik ruhiyatini shakllantirish kerak. Yoshligidan shakllanish kerak bu narsa. Va onalarimiz ham bu narsaga e'tibor berishi kerak. Va otalarimiz o'zlarini juft halollarini ayni paytda zajr, ayni paytda lutf bilan ushlash kerak. Chunki tarbiya mutlaqo lutfdan iborat bo'lmaydi. Va mutlaqo qahrdan, zajrdan, qattiqqo'llikdan iborat bo'lmaydi. Ikkalovi teng bo'lishi kerak. Agar mana shu havo yaxshi bo'lish uchun salqinlik va issiqlik me'yori bo'lishi kerak. Agar Alloh taolo belgilab qo'ygan o'lchamdan oshib ketsa, sovuqlik oshib ketsa halok bo'lamiz. Quruqlik va namlik o'zaro me'yorda turishi kerak bo'ladi. Ya'ni
tabiatni o'zida inson mavjud bo'lish uchun, yashash uchun mana shunday talablar bor. Shunday ekan tarbiyatda ham, murabbiylikda ham o'zimizni qo'l ostimizdagi insonlarga muomala qilayotganda yumshoqlik va qattiqlik, iltifot va zajrni teng tutishimiz kerak. Ayrim holatlarda o'ta qattiq qo'llik qilish kerak, ayrim holatlarda mehr ko'rsatish kerak. Bu ilm esa bugun xalqimizga berilishi lozim bo'lgan eng muhim ilmlardan biri. Va umid qilamanki, mana Abdulhakim akamiz bu yerdalar va boshqa-boshqa ustozlarimiz bu masalani ko'tarib, alohida vaqt alohida gaplashishimiz kerak. Lekin qoida bor, so'zlashi haqlilar gapirsin. Ya'ni bunda erkaklik tarbiyasini yigitlarga haqiqiy oila boshlig'i bo'ladigan tarbiyani 18 yoshar bolaga topshirib bo'lmaydi. 20 yoshar bolaga uylanmaganga topshirib bo'lmaydi. Balki hayoti achchiq-chuchugini ko'rgan, xotin bola chaqasini joy-joyiga qo'ygan, so'zi o'zini ayoliga o'tadigan, ayni paytda ayoliga o'zini sevdira olgan erkaklar gapirish kerak bu gapni. Ana shunaqa insonlarni ulug'larni topib, mana bu yerga qo'yib, yigitlarimizni jamlab turib, mana bu bir qarichligidan boshlab o'qitish kerak bularga. Bularga yoshligidan tushuntirish kerak, sen oilani boqasan, kasb hunarlik qilish kerak. Yaxshi g'oyani ko'tardingiz va umid qilamanki, bu g'oya inshaalloh tez kunlarda Alloh taoloning yordamida amalga oshadi va butun respublikamiz bo'ylab amalga oshishi kerak va bu narsani biz hamma yoqda aytamiz. Imkon qadar shunga harakat qilamiz inshaalloh. Yigitlardan alohida suhbat tashkil qilib bersizlaring bo'lar ekan bu mavzuda alohida. Qachondir nasib qilsa, hammasini yig'ib turib o'zi aytadigan gaplarim bor o'zim endi hammasiga. Xo'p, endi ikkinchi masalaga o'tadigan bo'lsak, ya'ni Hazrat Navoiyning asarlaridagi vahdatul vujud masalasi. Qo'qonda Muhammad Rajab domla degan bir inson borlar, bilasizlar. Muhammad Rajab Maxsum domla borlar. O'sha kishi ham Navoiyni juda chuqur o'qiganlar. Shu kishi bilan biz ozgina bir joyda kelisha olmay qoldik bir masalada. Kelisha olmay qolgan degani gapimiz ikki xil chiqib qoldi. U kishi boshqa narsani gapiryaptilar, men boshqa narsani gapiryapman. Domla aytayaptilar, Alisher Navoiyning asarlarida vahdatul vujud bor. Vahdatul vujud esa bu islomning ahli sunna va jamoa e'tiqodiga to'g'ri kelmaydi deb aytayaptilar-da. Vahdatul vujud degan narsa bor. Avval mana shu narsani biroz tushunib olaylik nima ekanligini. Vahdat degani birlik degani. Vujud degani vujud. Vujudning birligi. Buni Alloh taologa nisbatan shunday aytishadiki, Alloh taolo demak, yagona vujuddir. Alloh taolodan boshqa hech narsa yo'q va adashilgan joyi shuki, butun mahluqotlar demak Alloh taoloning zuhuroti deydi va mana shu barcha yaratiqlar yana Allohga qaytadi. Allohga qaytish qanday desa, ya'ni Allohning zotiga birlashib ketadi degan gap. Ya'ni vahdatul vujudning eng xavfli joyi Allohni zikr qilib o'zingdek ilohiy sifatlarni kashf etasan va ertaga borib Allohni vujudi bilan birlashib ketasan. Butun olam mana shu Allohning vujudi bilan birlashib ketadi degan gap vahdatul vujud degani. Va Hazrat Navoiyni ham mana shunda e'tiqodda bo'lgan degan gaplar bor. O'sha Muhammad Rajab domla ham shu mulohazada ekanlar. Lekin men bu fikrga mutlaqo qo'shilmayman va mutlaqo buni xato deb hisoblayman. Ya'ni Hazrat Navoiyni vahdatul vujud aqidasida bo'lgan degan gapni men noto'g'ri deb bilaman va bunga yetarlicha dalillarim bor. Insonni nafsining xohishlaridan voz kechishi ana shu tasavvuf g'oyasi. Ya'ni insonni Alloh taoloning shariatiga zid bo'lgan xohishlarni rad qilishi. Alloh taoloning shariatiga, Alloh taoloning amrlariga, Alloh taoloning irodasi, xohishi, rizosi, muhabbatiga zid bo'lgan har qanday istakdan voz kechish ana shu tasavvuf g'oyasi hisoblanadi. Nima, islomning o'zi g'oyasi shu emasmi? Nima, shariatda nima farqi bor desa, shariat bizni hayotimizdagi harakatlarimizni ilohiy qo'llanmasi. Hayotimizdagi harakatlarimizni ilohiy qo'llanmasi. Ya'ni harakatlarimiz qanday bo'lishi kerak, shariat belgilab beradi. Hech bir narsa qolib ketmaydi. Shariat o'zi islom 5 qismdan iborat. Birinchisi e'tiqod, ikkinchisi odob, uchinchisi ubudiyat, to'rtinchisi muomalat, beshinchisi uqubat. Raddul Muxtor kitobida keltiriladi. E'tiqodda Allohni tanaymiz, odobda muomalatni o'rganamiz, odob aytgan odob qoidalarini o'rganamiz. Ota-onaga yoki atrof muhitga, demak, ubudiyatni ibodatni o'rganamiz. Ibodat 5 qismdan iborat. Bilasiz, namoz, zakot, roza, haj va jihod. 5 qism. Muomalat o'rganamiz, nikoh, oila, savdo va hokazo. Uqubat, demak, bu jinoyatlarga beriladigan jazo. Mana shu
Demek şer'iy ilimlerinin yığındısı. Ana şu şer'iyat hükümlerini biz amalga oshirayotgan paytimizda kalbimizning holati qanday bo'lish kerak, nafsimizning holati qanday bo'lish kerak, ana shu ilmni tasavvuf ilmi deb aytadi. Ana shu tasavvuf ilmi. Biz namoz o'qishimiz mumkin, lekin qalbimizda odamlarga yaxshi ko'rinish niyati bo'lishi mumkin. Ya'ni meni odamlar namozxon deb o'ylasin-da, taqvodor deb o'ylasin, qatti borsam namozxonda ishim bitib ketsin. Biz odamlarga ihson qilishimiz mumkin. Har xil loyihalar bilan, boshqalar bilan maqsad nima? Insonlar ichida sahiy deb nom qozonaymen. Hamma meni maqtasin. O'lib ketgandan keyin ham maqtasin, nomi boqiy qolsin. Hattoki hadis sharifda kelganda jihodga ham chiqishi mumkin. Ammo maqsad nima? Meni botir va bahodir desinlar. Ilm o'rganish mumkin. Maqsad nima? Meni olim va ulamo desinlar. Qayoqqa borsam ishlarim besh bo'lsin. Ana shu maqsadlar bu nafsning maqsadlari hisoblanadi. Bu yerda siz o'z nafsingizni yer yuzidagi dunyo hayotidagi qulayligi uchun, farovonligi uchun harakat qilyapsiz. Nafsingizning mohiyatiga joylashtirilgan rububiy sifat bor. Insonning nafsida rububiy sifat bor. Rububiy sifat ya'ni o'zini xudolikka intilish sifati bor bandada. Ya'ni banda iloji bo'lsa, aziz bo'lsa, izzat sohibi bo'lsa, hech kimga ehtiyoji bo'lmasa, o'lmasa, abadiy yashasa, bandani xohlaydigan narsasi shu, nafsni xohlaydigan narsasi shu. Ana shu istaklarni tajalliyoti bo'ladi bu. Ya'ni odamlar meni ulug'lasin, meni maqtasinlar. Nega bizni maqtashmayapti deydi-ku? Ana shunaqa. Ulug'lasinlar, hech kim tanqid qilsa hech kim ko'tarmaydi, kamchilik aytsa ko'tarmaydi. Ana shu nafsning xususiyati. Bu nafs bu butga aylanadi. Inson zohiran mehrobga bosh qo'yadi. Zohiran Ka'batullohni bor bo'padi. Zohiran Allohga ibodat qilayotganday bo'ladi, aslida nafsiga ibodat qilyapti. Va bu muammo har bir insonga, har bir mu'min musulmonga xos. Asl jihad ham shudir dedilar. Eng katta jihad ham, kurash ham shudir dedilar. Ana shunga qarshi kurashganda nafsni vujudini, nafsni borligini inkor qilib, "Ey nafs, sen yo'qsan. Sening istaklaring ham yo'q. Sening xohishlaring ham yo'q. Menga bir narsa bor, Robbimning xohishi bor, Robbimning istagi bor." Ana shunday desa, ya'ni men yo'qman aslida, faqat sen borsan. Men yo'qman, sen borsan. Ilohi anta maqsudi va rizoka matlubi. Allohim, men sen mening maqsadimsan. Sening rizochiliging, sening roziliging mening talabimdir deb yashashni tasavvuf g'oyasi deb aytadi. Hazrat Navoiy o'shani aytayaptilar. Sendan o'zgaga vujud itloqi bo'xton tuhmatdir. Ya'ni sendan boshqa nimandir bor desak, u yo'q aslida. Qanday qilib bor bo'lsin? Mana shu nima bu? Deylik, stol deylik bir. Nomini boshqacha qo'yish kerak bu narsaga. Shu bormi? Yo'q bu narsa. Yo'qligini isbotlab berish mumkin. Qandoq? Obor olovga yoqasiz, bir parcha kul qoladi. Kulni oborib sovurasiz, yo'q bo'lib ketadi. Biz insonlar bormizmi? Yo'qmiz aslida. Nega yo'qmiz? Chunki ertaga o'lamiz. O'lganda tuproqqa kiramiz, ruhimiz qoladi faqat. Lekin amallarimiz boqiy qoladi. Amallarimizga hisob-kitob beramiz. Shunday ekan, olamda ko'rinib turgan narsalar aslida yo'qdir. Boqiy qolguvchi Allohdir. Shuning uchun Allohning bir ismi Al-Boqiy. Alloh boqiydir. Al-Oxir, Al-Avval, Az-Zohir, Al-Botin deydi. Alloh boqiydir. Qolgan hamma narsa yo'qlikka. O'sha yo'qligini banda tan olgandan boshlab boqiylikka yuz tutadi. Baqoga yuz tutadi. Tasavvufning g'oyasi shu. Hazrat Navoiy gapirayotgan gapning ma'nosi shu. Ya'ni biz hamesha yo'qmiz. Faqat Allohning irodasi bor, Allohning xohishi bor. Nima harakat qilsak, u Robbimizning irodasi bilan bo'lyapti. Ammo biz isyonga rozi emasmiz. Xudo rozi emas isyonimizga. Rizosi aning ihsonimizga deydilar sufolar. Ya'ni biz Alloh taolo bizning isyonimizga rozi emas lekin. Va tasavvufning yana bir g'oyasi shuki, biz bilamizki aqidada har bir harakat, har bir o'y Allohning irodasining doirasida bo'ladi. Allohning mashiati, xohishinchida bo'ladi. Gunohlarimiz, agar gunoh qilsak, nobob harakatlar qilsak, bu ham Allohning irodasida bo'ladi, ammo rizoligi bo'lmaydi bunda. Yaxshi ish qilsak Allohning rizosi bo'ladi, u ham irodaning ichida bo'ladi. Ana shu yerda banda subhanalloh deb, ya'ni men nohaqman, men hamma ayb menda, sen poksan deydi. Ana shu bandalik, shu islom shu degani. Ya'ni barcha nuqsonlarni bo'yinga olish va barcha poklikni Alloh taologa nisbat berish, ya'ni Allohning pokligini e'tirof qilish, mana shu o'zi asl islom g'oyasi. Ana shuni tasavvuf ta'limoti tizimlashtirgan, bir tartibga keltirgan. Va tashqaridan qaraganda go'yoki vahdatul vujudga o'xshaydi. Bularda keyin chuqur ketib, vahdatul vujud degan boyagi noto'g'ri aqida paydo bo'ldi. Xululiylik harakatiga olib boradi. Xululiylik e'tiqod, ya'ni butun koinot Alloh taoloning vujudidan bir parcha. O'sha narsani boshqacha nomi panteizm. O'sha Yevropa qo'ygan nom. Ya'ni ertaga bir Allohning vujudiga birlashib ketadi dedi. Yo'q, unday emas.
Tavhid nimadir deb savol berilganda, tavhid mahluk ve xoliqning o'rtasini abadiyan ajratmoqdir deganlar Junayd Bag'dodiy hazratlari. Mahluk ve xoliqning o'rtasini abadiyan ajratmoqdir. Navoiy ajratadi. Hech qachon xoliq bilan mahluk birlashib ketmaydi. Va İmam Rabboniy hazratlari aytadilar, bandaning Allohga qurbati, bandaning Allohga yaqinligi qanday bo'ladi? Vujudi va zotiga emas, sifatlariga nisbatan degan. Ya'ni mana meni vujudim mana, vujudim bor, lekin zotimni bila olmaysiz. Zot chunki Ibn Atolla Sakandar aytadi, narsalarning zotiga qaramagin deydi. Ularning zohiriga qara, zotiga qarama deydi. Mana hammani vujudi bor. Mana bu narsaning ham vujudi bor. Mana hammasi vujud. Ammo zotini biz bila olmaymiz. Zot Allohning ishi bu. Va bu yerda nima aytmoqchi bo'lgan narsa, yaqinlik mana Abdul Hakim akamga mana vujud jihatdan yaqin kelib turibman. Lekin Alloh taologa bunday bo'lmaydi. Alloh taoloning vujudini tasavvur qila olmaymiz. Zotini ham tasavvur qila olmaymiz. Aqlimiz yetmaydi. Allohning sifatiga yaqin bo'lamiz. U qandoq? Rahmatiga yaqin bo'lamiz. Ammo rahmatni ham biz bila olmaymiz. Allohning rahmatini chegarasini ham bila olmaymiz, mohiyatini ham bila olmaymiz. Uni tajalliyotini ko'ramiz. Rasululloh aytganlaridek, mana shu ayol bolasini olovga tashlash mumkinmi? Yo'q, ya Rasululloh. Alloh taolo sizlarga mana shu ayol ona farzandiga mehribon bo'lganidan ko'ra mehribonroq. Allohning rahmati 100 qismdir, bir qismni yerga tushirdi. Shu rahmat tufaylik bir biya o'zini bolasini bosib tepolmaydi deb oyog'ini ko'tarib turadi dedilar. Mana shu rahmat tufaylik tipratgan bolasini yumshog'im deydi, qo'ng'iz bolasini oppog'im deydi. Mana shu rahmat tufaylik hech qanaqa sababsiz, sababsiz o'ziga bosh og'ir bo'lgan farzandni ota-ona jonini berar darajada yaxshi ko'radi. Hech qanaqa sababsiz. Hech qanaqa sababsiz insonlar o'rtasida mehr muhabbat paydo bo'ladi. Shu rahmat sababli. Boshqa hech narsa emas, bu Allohning rahmatidan bitta zarrani tajalli qilgani. Uni chegarasini biz bila olmaymiz. Hazrat Navoiy Allohning karam degan sifatini, Al-Karim degan ismini vasf qilib aytadilarki, sening karaming go'yo dengizga o'xshaydi. Men bu dengizga tushib cho'milish haqida orzu qilmayapman, ya Robbim. Shu dengizdan bir zarra menga yetadi deydi. Gunohdan poklanishim uchun deydi. Ya'ni sen karam qilsang, gunohlardan poklanaman deydi-da. Ya'ni bu yerda shu Alloh taoloning ismini, zotini, jaloliyatini, jamoliyatini, lutfini, qahrini, qahhorligini, jabborligini butun vujudi bilan his qilgan yaqini iymon sohib bo'lgan insonni gapi bu. Sendan o'zgaga vujud itloqi bo'xtoni tuhmatdir. Ya'ni sendan o'zga ko'ringanlar namud be-namud degan joyi ham bor davomida. Mavjud ko'ringanlar namud be-namud deydi. Sendan boshqa barchasi nobuddir deydi. Bu nobud degan baytlarga davomida. Ya'niki bu ko'ringan hamma narsalar yo'q. Ibn Atolla Sakandariyda bir gap bor. Bu koinot, bu dunyo oxiratni ustiga yopib qo'yilgan pardadir deydi. Fano pardasidir deydi. Ya'ni inson o'zini oxiratda turgandek his qilsin deydi. Butun ko'rib turgan quyoshlar, osmonlar, yerlar, harakatlar hammasi bir parda. Ertaga bir ko'tarilganda oxiratda bo'lib qolamiz deydi. O'shanday his qilib yashasang, to'g'ri yashasang degan gaplar bor tasavvufning g'oyasida. Ya'ni aytmoqchimanki, Hazrat Navoiyning ijodini tushunish uchun mana shu nazariy ma'lumotlarni bilish kerak, keyin bilgandan keyin to'g'ri tushunadi inshaalloh. Rahmat. Mashhur bir savol bermoqchiman. Ancha men ham o'zim va bu o'tirganlar manfaatini o'ylagan holda, mayli biroz murakkab bo'lmasin, biroz jiddiyroq bo'lmasin, deb qolishmasin. O'sha Hazrat Navoiy mashhur o'sha kecha kelgunda devon, o'sha nur kulmanda deb boshlanuvchi g'azallar bor. Shu masalani sharhida juda ko'p olimlar undan fikrlarini bildirishgan. Aynan mana shu g'azalning lirik qahramoni shu masalaga bir to'xtalib o'tsangiz, chunki bu g'azalning lirik qahramonini dindor ustozlarimiz payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam degan bo'lsalar, boshqa ustozlar yana bir boshqa obrazlarni misol deb aytishgan. Shunga sizni fikringizni bilmoqchi edim va o'ylaymanki qolganlar uchun manfaatli bo'ladi. Kecha kelgumdir debon, ul sarvigulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza lahza chiqdim u chekdim yo'lingda intizor, keldi jon og'zimga u ul shoxi badho kelmadi. Orazidek oydin erkanda gar etdi ehtiyot, ro'zgorimdek ham o'rg'onda qorong'u kelmadi. Ko'zlaringdan necha suv kelgay deb o'ltirmang meni, kim bor qon erdi kelgan, bu kecha suv kelmadi. Endi nomi nima edi? Yana tibet qolib ketyapti. Tolibi sodiq topilmas yo'qsa kim yo'lga qadam, qo'ydi kim avval qadam, ma'shuqa o'tiruv kelmadi. Ey Navoiy, boda birlan hurram et ko'ngling yun, ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi.
Demek bu bana şu boyu gazalını matni edi. Juda ko'p mashhur. Mashhur bo'lib ketganining sababi bor. Qo'shiq qilib aytilgani uchun mashhur bo'lgan bu g'azal aslida. Chunki Hazrat Navoiyni bunga o'xshagan yana 2599 ta g'azali bor, o'zingiz bilasiz. Qo'shiq qilib aytilgan ohang qanday deb tushgan. Keyin hamma qiziqqan buni. Sharhiga nima, qayerdan kelib chiqqan. Endi kecha meni sevgilim kelaman deb kelman degan g'azallari Hazrat Navoiyni kitobida bir 100 ta bo'lsa kerak balki. Balki 50 ta bo'lsa ko'p nihoyatda ya'ni. Rasulullah Aleyhisselam'a bağışlayıp yazdığı gazalları anak Ravşan körüp durdu. Allah'a ne gazalları var bunda? Değilik işte, Garaybı Sığır Dostan'da bir onunla belki 50-60'a yakın ne gazalları var. Rasulullah'ın özü bağışlayıp isimlerini zikir kılıp, sıfatlarını zikir kılıp Allah'a da etkenler. Şunun için bu gazalını Nebimiz Sallallahu Aleyhisselam'a bağışlayıp kendim aytış, benim fikir acizimce hiç kendi asaski yiyemez. Şimdi bir ustazımız hech qayerda buni ko'rmadik bunday deb aytilgan deganlar, men aytaman ko'rishib shart emas. Chunki birorta ham Nabiyimiz alayhissalomga ishora qiladigan bitta nuqta yo'q, bitta so'z yo'q bu yerda. Ya, bu nima degan gap bo'ldi? Kecha kelgumdir deb bor, u sarvi gulroq kelmadi. Ko'zlarimni kecha tinga payg'ambar yolg'onchi bunga kelaman deb kelmaydi. Nima degan gap bo'ldi bu? Yolg'onchi yo'r haqida gap ketyapti. Men sevgilim kecha kelaman deb aytib ketdi, kelmadi u. Aldagan u. Shuning uchun bu narsani yaxshi bilish kerak. Mana shu birinchi mana shu g'azalni bir baytini ma'nolarini tanishaylik. Ma'nosi shu. Kecha meni sevgilim bilan ko'rishdim. U aytdiki, rosa gaplashib o'tirdik. Menga aytdi keyin men ertaga kelaman, tayinlab ketdi kecha. Keyin men kechasi turdim. Meni sevgilim shomdan keyin kelaman degan deb kuta boshladim. Kuta boshladim. Lekin kelmadi-da. Kecha kelgundir deb u sarvi ko'rmadi. Ko'zlarimga kecha tong, kecha mana kecha men kutundim. Tong otguncha uyqum kelmadi, tag'izga qarab turdim. Lahza-lahza chiqdim, har lahza chiqdim. Chekdim yo'lida intizor, intizor bo'ldim. Shu qadar intizor bo'ldim, kim keldi jon og'zimga u, azoblandimki jonim bo'g'zimga keldi. Lekin u shoxi badxo kelmadi. Fe'li yomon, badxo, fe'li yomon bo'lgan sevgilim kelmadi. Va payg'ambarga shunaqa aytiladim. Aytilmaydi. Orazidek oydin erkonda gar etdi ehtiyot. Tun kechasi kelaman deb aytdi kechasi. Kelmadi. Nimaga? Chunki tun xuddi uni yuzi kabi oydin edi. Kechasi kelsam, oydin tunda kelsam birovlar ko'rib qoladi deb o'yladi-da, ehtiyotini qilib kelmadi menimcha. Shunaqa deb gumon qilib tursam, ro'zgorimdek ham o'lganda qorong'u. Meni ro'zgorim, meni peshanam taqdirimdek butun qaro bo'lib ketdi. Lekin shunda ham kelmadi u. Ko'zlaringdan necha suv kelgay deb o'ltirmang meni. Menga qarab tur, ey yaramas. Ko'zlaringdan tinimsiz suv kelyapti, yig'layapsan, yig'lab bizni xit qilding deb aytmagin. Kim bori qon erdi kelgan. U suv tugab kelib, endi qon kelyapti mana ko'zimdan. Bu kecha suv kelib, endi suv ham kelmay qoldi. Endi bu kecha hatto ko'z yosh ham kelmay qoldi. Ul Pariyevas yig'la, Ul Pariyevas hazirdan kim yig'ladim devona bor, kimsa bor mukim aya ko'rganda kulgu kelmadi. Ya'ni u Pariyevasni hazirida Pari vash deyapti. Vash degan so'zi ma'nosi qo'shimchani ma'nosi kabi degani. Pari vash, pari kabi. Mah vash, oy kabi. Devona vash, devona kabi degani. Ul pari vash hajridan kim yig'ladim devona bor. O'sha pari vash pariga o'xshagan sevgilimni hajrida ayriligida devonaday bo'lib esini yo'qotgan telba bo'lib yig'ladim. Kimsa bormi-kim anga ko'rganda? Biron bir odam bormi o'sha holatimni ko'rganda kulgu kelmadi. Kulmagan bo'lsa ustimdan. Hatto ustimdan kulib ketishdi sen. Aqlini yig'ib olgansan deb kuldi. Ana shunaqa baytlar. Ya'ni mana shu qismgacha Hazrat Navoiy nima qilyapti? Sevgilidan shikoyat qilyapti-da. Kelmadi, aldadi. Yo'qdi, bu yo'qdi deyapti-da. Endi oxirgi baytni nima deydi? Adabiyot o'qiysizlarmisizlar, bilasizlarmi? G'azalning oxirgi baytini nima deb aytadi? Maqta deydi. Ya'ni g'azal tugaydigan baytni nomini maqta deydi, maqta bayt deydi. O'sha maqtadan oldin endi bir falsafiy hikmat aytayaptilar. Tolibi sodiq topilmas. Tolibi sodiq nima degani? Tolib degani talabgor, talab qilguvchi, sodiq, sadoqatli, rostgo'y degani. Ya'ni haqiqatdan talab qiladigan odam topilmaydi deyapti. Hamma yolg'onchi degani bo'ladi bu. Men seni sevaman deydi, asli sevmaydi. Sevgan bo'lsang qani mana shu jon berdisin, jon bera olmaydi. Men dedi ummat uchun, millat uchun xizmat qilaman deydi, qayoqda xizmat qiladi. Cho'ntagidan bir so'm chiqarmaydi. O'zi maqsad pul. Ya'ni talibi sodiq bo'lish oson emas janoblar.
Talibi sodiq o'zini bag'ishlab yuborish. Talibi sodiq degani shu yo'lda bunda ezib, manaqasiga ezib tashlagan paytda miq qayt ovoz chiqarmaslik degani. Qaysi birimizda shu hislat bor? Yo'q bu hislat. Talibi sodiq bir inson bo'lgan yer yuzida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Hech qachon o'zlarining yo'llariga zarracha bir e'tiroz bildirmaganlar. Biror marta yo'q ovoz chiqarmaganlar, nolimaganlar. Banda sifatida azor ko'rganlarni bayon qilsalar ham bildirmaganlar nimasin? Ishlari norozilik bo'lmagan. Talibi sodiq degani biror narsa talab qildimi, o'shanga yetmaguncha to'xtamaydi. Shu yo'lda keladigan azobni ham baxt deb biladi. Og'riqni ham baxt deb biladi. O'lim esa hayot deb biladi. Bu yo'lda yurib borarkan tikanlar uning uchun gul bo'ladi. Yaralar davo bo'ladi. Zaharlar sharbat bo'ladi. Og'riqlar lazzat bo'ladi. Ana shunaqa odamni talibi sodiq dedi. Talibi sodiq topilmas deyapti Hazrat Navoiy. Talibi sodiq yorini talab qiladigan haqiqiy rostgo'y talabgorlar yo'q, topilmaydi bu dunyoda. Yo'qsa kim deyapti? Agar bo'lsa edi degan, yo'qsa. Agar rostdan bo'lsa edi degan. Qo'ydi qadam, shunda mana shu yo'lga kirib qadam qo'ygan deydi. Avval qadam ma'shuqa o'tiruv kelmadi. Shunda mana shu yo'lga kirib haqiqatdan sodiq talabgor bo'lib qadam qo'yganda edi. Birinchi qadamida yo'q, mashuqasi unga ro'para bo'lgan bo'lardi. Birinchi qadamida yo'q, murodi hosil bo'lgan bo'lardi. Agar rostdan ham, haqiqatdan ham, chindan ham sadoqatli talabgor bo'lganida edi, deyaptilar. Bildilaringizmi? Bu millat ham uyg'onsin, xalq oyoqqa tursin, ya'ni qaysi ma'noda? Ma'naviy jihatdan jasoratli bo'lsin deydi, lekin aslida deyarli hech birimiz uni chindan xohlamaymiz. Chunki chindan xohlasa qurbon bo'lish kerak bunga. Fido bo'lish kerak. Bo'lmaymiz o'shandan xohlamaymiz. Tilimizda hammasi. Yo'q, talibi sodiq yo'q. Qani edi haqiqatan sodiq talabgor bo'lsaydik, bismillah deb bitta qadam qo'yganingizda fathlar bo'lardi. Yo'llar ochilardi. Xalqni hayoti, o'zimiz hayotini o'zgartirib ketardi. Endi buni orqasida bir dunyo gap bor. Bir dunyo gap bor bu yerda. Nabiylar bosib o'tgan yo'l, valiylar bosib o'tgan yo'l, ular chekkan mashaqqat juda ko'p narsa bor. Mana shu bitta ikkita baytdagidagi gap shu. Talibi sodiq topilmas. Yo'qsa kim qo'ydi qadam, yo'lga kim avval qadam, ma'shuqa o'tiruv kelmadi. Endi oxirida nima deyaptilar? Ey Navoiy. Boda birlan. Boda nima degani boda? May degani, may. Sharob. May sharobi boda degani. Boda birlan xurram et, xursand qilgin. Ko'ngling uyun. Mana bu ko'ngil bir uy. Bu uyni mana bodani ichkinda xursand qilgin. Nega xursand qilishim kerak? Nega bog'da ichishim kerak? Ne uchun kim bog'da kelgan uyga qayg'u kelmadi? Qaysi bir uyga bog'da kirib borsa, sharob, may kirib borsa, u yerda qayg'u yo'q, faqat xursandchilik. Bunda olib qarasa bir-biriga to'g'ri kelmaydigan baytlar. Buni bilish uchun tasavvufning o'ziga xos istilohiy lug'atlari bor. O'shani ko'rish kerak bo'ladi. Bog'da degani, janoblar, uch xil ma'noda qo'llanadi. Bodani birinchi ma'noda qo'llanadigan ma'nosi ishq. Boda ishq ma'nosida qo'llanadi. Nimaga endi ishq deganda bodadan boshqa narsa yo'qmi degan savol tug'iladi? Yo'qda. Nimaga? Abdurahmon Jomiy hazratlari o'zlarini bir asarlarida, u asar nomida Lamaot deyishar ekan, o'sha asarda boda ya'ni may bilan ishqning bir-biriga o'xshaydigan 10 ta xususiyatni sanab bergan ekanlar. Shu xususiyatlarning ayrimlarini yodimda qolganini aytaman. Boda bu may, sharob. Bitta xumga ko'mib qo'ysangiz, xumga solib qo'ysangiz, o'zi tushgan idishning shakliga kiradi. Birinchi xususiyati bodaning. Ishqning xususiyati shu, u har qanday qalbga kirib joylasha oladi. O'zi kirgan qalb shakliga kiradi. Ikkinchi xususiyati boda shu shunday narsaki, o'zi tushgan idishning rangiga kiradi. Tiniq bo'lsa. Ishq ham o'zi tushgan o'sha insonga moslashadi. Uchinchisi boda bir idishga qo'yib qo'ysangiz, o'z-o'zidan qaynab o'zini-o'zi fosh qilishni yaxshi ko'radi. Ish ham sababsiz ravishda o'z-o'zini fosh qilishni yaxshi ko'radi. Boda mayni ichgandan keyin insonni aqlini oladi. Ishq insonni ichiga kirgandan keyin insonni aqlini oladi. Boda ichgandan keyin inson sher bo'ladi. Qalbiga ishq kirgan odam ham sher bo'ladi. Boda ichgan odam u haddi alos yetgandan keyin odamlar unga nima deyapti? Alkash deydimi? Boshqa deydimi? Ishi yo'q. Haqiqiy oshiq bo'lgan odamni ham umuman odamlar bilan ishi bo'lmay qoladi. Shuning uchun ham mana shunday sifatlari to'g'ri kelgani uchun ishqni bodaga qiyoslashadi, bodani ishqqa qiyoslashadi. Faqat mana bu zohiriy aroq boda u insonni xaroblikka, xorlikka yetaklaydi.
ammo ishq insonni azizlikka yetaklaydi. Shuning uchun bu yerda ishq bilan bodani qiyoslanishning ma'nosi shu. Bildinglarmi? Ey Navoiy, boda bilan hurram etdi ko'nglingni. Ey Navoiy, qalbingga ishq ato qil, ishq ber. Chunki ishq bo'lgan joyda g'am qayg'u yo'q. Oshiq bo'ldingmi? Talab vodiysiga qadam qo'ymoq uchun, talabi sodiq bo'lmoq uchun avval ishq kerak dedilar. Birinchi sharti ishq dedi. Ana undan keyin ishq seni mast qilgandan keyin ketaverasan. Endi yetti yosh bolalar ko'pagan, lekin kattalar yaxshi biladi muhabbatga chalingan, muhabbat dardiga chalinganlar bo'lsa. Endi muhabbat dardiga chalinsam hammaga masta, chindakam sevishsam erkakda ishi bo'ladi. Qadim zamonlarda podshohlar o'g'illariga taxt berishdan oldin 10 o'g'li bo'lsa qaysi biriga taxt berayekan der ekanda, unda o'rganar ekan. Agar qaysi bir o'g'li biron bir ayolni telba bo'lib sevgan bo'lsa, o'shani chaqirib o'shinga taxt berar ekan. Chunki ishq juda ham kam odamga, muhabbat juda kam insonlarga beriladigan ne'mat bo'lar ekan. Shuning uchun ishqni endi haqida gap gapirsak juda gap ko'p. Muhabbat bobida so'ylasak qissalar ko'p, qissalarimiz ko'p. Endi birinchi ma'nosi bodani ma'nosi ishq ekan. Ikkinchi ma'nosi ba'zida iymonga qiyoslaydi Hazrat Navoiy. Iymonga qiyoslaydi. Xuddi shu narsani bersa bo'ladi. Agar iymon qanchalik kuchli bo'lsa, inson hamma narsaga qodir bo'ladi. Boda qanchalik kuchli bo'lsa, inson shunchalik mas qilib, shuncha ko'p narsaga qodir qiladi. Yana uchinchi ma'nosi mana bu deylik, bodani ma'nosi virt ma'nosi keladi. Virt degani Alloh taolo buyurgan ibodatlar farz. Ya'niki namoz, 5 mahal o'qishimiz, roza, haj, zakot. Virt esa bizning odatimizga aylangan, doimiy ravishda bajarib boradigan ibodatlarimizni, farzlardan tashqari ibodatlarimizni virt deydi, doimiy ravishda. Misol uchun har kuni ertalab turib ishroq namozini o'qisangiz bomdoddan keyin, har kuni o'qisangiz virt. Zuhoni o'qisangiz har kuni virt. Har kuni o'tirib vasulda aytganlarida astagfirullah subhanalloh degan zikrlardan 1000 ta, 2000 ta, 2000 ta, 10000 ta, 10000 ta desangiz virt. Tahajjudni har kuni turib o'qisangiz virt. Ana shu avvobini o'qisangiz virt bo'ladi. Ana shuni virt deydi. Faqat u virtlarni farzni hamma inson qila oladi, lekin virtni qila olmaydi. Chunki virt insonni ruhiyatini o'zgartirib yuboradi. Farzni Alloh taolo buyurgan hamma bajaradi, lekin virtni olgandan keyin odamga kashflar bo'la boshlaydi. Ana o'sha virtni ham olishni qoidasi bor. U virtni olib o'zida o'tkazgan odam beradi. Buni murshid deydi. Ana shu virtni misol uchun kimdir deylik bir kunda 100 marta Alloh deyishga qodir. Alloh deb Allohni zikr qilishga. Kimdir 1000 marta, kimdir 5000 marta, kimdir 2500 marta astagfirullah deyishga qodir. Buni murshid biladi, ey falonchi deydi, mana senga bitta virt, sen har kuni 2500 marta Alloh deb aytgin deydi. Qandoq qilib aytsa, uni o'rgatadi, uni o'zining ta'limoti bor. Sen deydi 101 marta astagfirullah degin deydi. Buni ham o'zining ta'limoti bor. Qandoq qilib aytsan, hammasi o'rgatadi. Ana shuni virt deydi. Har kuni oladimi? O'sha bitta virtni bajarganingizdan keyin tasavvufdagi maqomlar ochila boshlaydi. Birinchi xavf maqomi boshlanadi, qo'rquv boshlanadi. Ana shu qo'rquvdan keyin hayrat bo'ladi va hokazo hokazo ketadi. Buni o'zining xos ilmi bor, yo'li bor. O'sha narsani bajarganda inson keyingi virtni xohlay boshlaydi. Shuning uchun ayo soqiy sunub jomin qil ihson yashasin dillar. Avval ish ko'rindi oson, so'ngra tushdi mushkullar degani ma'nosi shu bo'ladi. Endi ey Navoiy, ibodat birlan hurram etgungi. Ey Navoiy, virtingni joy-joyiga qo'y deyapti. Namozingni o'qigin, zikringni qilgin, chunki Allohni zikr qilib tursang Allohni zikr qilgan qalblarga hech qachon mahzun bo'lmas degan ma'noda chiqadi. Xo'p, shuncha gap ekan. Endigi muhabbat sevgili kim bo'ldi? Mahbub kim bo'ldi? Sevgili degan savol tug'iladi. Qizmi u? Qiz bola bo'lsa bo'lmaydi. Nomahramni sevib yurish bo'lmaydi. Uylangandan keyin xotinni sevish kerak deb bilmadim endi. Unga sevgi sevib xotinga she'r yozgan erkak deb bilmayman. Endi u bir qizni ko'rib qolib, unga sevgi izhor qilib yurishchalikka to'g'ri kelmaydi. Hazrat Navoiy bo'lsa, shuncha dindor bo'lsa, nimaga u muhabbat haqida yozyapti? Nima u degan savol tug'ilsa, bu savolni javobini men sizlarga aytishim uchun bir ikkita dona hadisni mazmunini aytib berishim kerak. Savbon roziyallohu anhu shunday bir sahobiy bo'lganlar, bilasizlar Savbon roziyallohu anhu. Bir kuni ranglari sarg'ayib, kasal bir holatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga keldilar. Ey Savbon, senga ne bo'ldi dedilar payg'ambar alayhi salatu vasallam. Meni bir qayg'u ezib qo'ydi dedi Savbon roziyallohu anhu. Nima qayg'u ezdi seni? Dedilar Nabiyimiz alayhi salatu vasallam. Bu dunyoda mana sizni sog'insak yugurib kelamiz, ko'ramiz. Sog'inchimiz qonadi.
Yaxshi ko'rsak sizga yo Rasululloh, biz sizni yaxshi ko'ramiz, ota-onam sizga fido bo'lsin deb aytamiz. Lekin ertaga oxiratda hammamiz mahsharga yig'ilamiz, o'lamiz. Keyin siz jannatga kirasiz, biz qayerga kiramiz bilmaymiz. Jannatga kirgandan keyin Alloh taolo eng ulug' maqomni sizga beradi. Biz qanaqa maqomga tushamiz, buni ham bilmaymiz. O'shanda biz sizni ko'ra olmay qolsak, undan keyin abadiyan sizni ko'ra olmay qolamiz. Ana shu ko'ra olmaslik qayg'usi, ana shuni ko'ra olmaslik g'ami meni ezdi va men kasal bo'ldim dedi. Shunda Alloh taolo Mu'minun surasidagi oyatni o'zi nozil qilib, har kim o'zini yaxshi ko'rganidan birga bo'ladi deb Alloh taolo o'zi marhamat qilishi ma'noda. Shundan keyin sahobalarning qalblari taskin topdi. Nabiy alayhisalomga bo'lgan sahobalarning muhabbatlari mana shu qadar edi. Ko'rmasalar qo'rqib qolishardi, hayajonlanishardi. Havloniy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bu rivoyatni, bu hadisni siz Shayx Muhammad Sodiq hazratlarining hadis sahihat kitoblaridagi iymon degan juzdan topsangiz bo'ladi. Himisdagi masjidda edim. Himis qayerda joylashgan? Falastinda. Umar roziyallohu anhu sahobalarni turli o'lkalarga jo'natib din yetkazinglar deganda ana shu yerga Muoz ibn Jabal jo'natganlar. Himis masjidda edim, kirsam bir yigit o'tirgan ekan. Sochlari qop-qora, yuzlari oppoq, tishlari durga o'xshaydi. Gapirganda og'zidan dur porlaganday bo'ladi. Atrofda ulug'lar bor. Nimadir savol bo'lsa undan so'rashadi, u javob beradi. O'shunga qarab o'tirdim. Majlis tarqaldi, keyin men so'radim, bu kim? Muoz ibn Jabaldir dedilar. Ertasi kuni keldim yana masjidga. Kelsa Muoz o'tirgan ekan, bir o'zi o'tirgan ekan, zikr bilan o'tirgan ekan, tafakkur qilib. Men uni yaqiniga bordim. Mana shunda o'tirib turib, tizzamni quchoqlab oldim. Bir soatlar o'tdi. Keyin men unga aytdim: "Ey Muoz, men seni Alloh yo'lida yaxshi ko'rdim" deb aytdim. Ana shu yerda Havloning ahvoli oshiq edi. U Muozga oshiq bo'lib qolgan edi. Keyin shunda "Men senga bir xushxabar beray" dedi Muoz ibn Jabal roziyallohu anhu. Kimki Alloh va uning rasuli uchun bir mu'min birodarni yaxshi ko'rsa, albatta unga yaxshilik bo'ladi degan ma'nodagi Nabiy alayhisalomning hadislarini. Yana bir hadis keladiki, bu Hisobli hikmatlar sharhini 5-chi juzida Shayx Muhammad Solih hazratlari keltirganlar, 5-chi juzmi ekan, nechinchi juz? Shunday deydiki, Nabiyimiz alayhisalom aytdilar, Hazrat Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi, sahih. Qiyomat kuni jannatda Alloh taolo nurdan bir minbar, minbarlar barpo qiladi. Bu minbarlarga chiqqan insonga, shu minbarga kim muvaffaq bo'lsa, nabiylar, shahidlar va siddiqlar havas bilan qaraydi. Nabiylar kim? Insoniyatning eng sara insonlar. Shahidlar kim? Siddiqlar kim? Insoniyatning eng sara, hamma havas qiladigan maqomdagi insonlar. Shular nurdan bino bo'lgan, nurdan yaralgan minbarlardagi odamlarga qarab havas qiladi. Ular kimlardir yo Rasululloh dedi Hazrat Umar. Allohning yo'lida bi ruhilloh dedi. Allohning ruhi uchun qarindosh bo'lmagan holda, mol dunyoni o'rtaga qo'ymagan holda Allohning ruhi uchun bir-biriga muhabbat qo'yganlardir dedilar. Bi ruhilloh deganda Allohning ruhi nimadir deganda Qur'onda javobi bor. Biz ruhni sizga indirdik dedi Alloh taolo. Ya'ni ruhdan murod Qur'on. Allohning yo'lida, Qur'on yo'lida Alloh bilan do'stlashganlar, o'rtaga hech qanday mol dunyoni, qarindoshchilik aloqalarini qo'ymasdan do'stlashganlarga mana shunday yuksak maqom berar ekan. Hazrat Navoiyning muhabbat izhor qilayotgan tarvi gulrosi, fe'li batxosi kim? Aynan uni Alloh yo'lida muhabbat qo'ygan do'sti. Solih inson, piri murshid, Allohning yo'lidagi odam, mu'min. Chunki bu yana tasavvuf g'oyasi bilan bog'lanadi. Hazrat Navoiy aytadilarki, insonda Allohning nuri tajalli qiladi dedi. Ya'ni Allohning yo'lida ibodatda, zikrda, virtda yurgan odamning yuzida Allohning nuri tajalli qiladi dedi. Bu nur qaysi nur? Alloh xohlagan insoniga, xohlaganiga Yahdil, nima deydi siz oyatni bilsangiz kerak. Nur surasida keladi, yodda eslolmayman. Alloh o'zini xohlaganiga nur beradi dedi. O'zini nurini beradi deb aytadi. Kecha shu oyatni o'qiganimda. Va Alloh nur bermaganga sen nur bera olmaydi dedi Nur surasida. Ana shu nur bu mana bu LED lampalardan
chiroqlardagi nur emas, mana bu quyosh chiqib turgan nur emas bu. Bu moddiyat, moddiy nur emas bu. U bir nur, yorug'lik u. U insonning yuzida aks etadi. Va o'shanga oshiq bo'ladi mo'min. Nimaga mo'minlar bir-birini yaxshi ko'radi? Nimaga bir-birini sevishga mo'minlar targ'ib qilinadi? Hech qanday jism, hech qanday g'araz, hech qanday boylik, mansab, martabasiz faqat o'sha nur uchun oshiq. Bu tasavvufda bo'ladi. Bu nur kimda bor edi? Bu nur birinchi Mama Havoda bor edi. Keyin Shisa alayhissalomda bor edi. Keyin Abdullohda bor edi. Keyin Amina onamizga ko'chib o'tdi. Keyin Nabiy alayhissalomga ko'chib o'tdi. Payg'ambar alayhissalom vafotlaridan keyin barcha mu'minlarga tarqatib yuborildi bu nur. Agar kimki haqiqatan Alloh taologa chin dildan iymon keltirib taslimiyat hosil qilsa, bu nur ularning ko'zlarida, yuzlarida porlaydi. Shuning uchun bunda qarasangiz, namozxon bilan benamozning farqini bilasiz. Namozxonning yuzidan nur porlaydi. Bu nur nimani bilmaysiz? U namozxon ehtimol qora habashdir u. Samalilik habashdir u. Balki, lekin shunday qarasangiz qalbingiz birdan talpinadi. U keksa odamdir, yuzi xuddiki keksayib, yuzi tirishib ketgandir, lekin yuzi yop-yorug' o'tiradi. Muhammad ibn Avvomi hazratlarini suratlarini qo'yishdi-da, keyin Avropadagi bir faylasufni suratini qo'yibdi. U faylasuf bir umr ateist bo'lgan. Shunda suratni o'zida ko'rasiz. U kishining yuzidagi nur, Muhammad Avvoma nurdagi yuzidagi nur qandoq u? Ana u bechora xudosining yuzini qanday qorong'u bo'lib turibdi. Ana shu nur bu Rasulullohdan bizga meros qolgan nur bo'ladi. Ana shu nurni ko'rgandan keyin kashf etgan odam unga oshiq bo'ladi. Shuning uchun mu'minlar bir-biriga oshiq. Endi bu ishqning qoidasi nima? Sog'inish, hajr. U ishq tarbiyalangandan keyin nima bo'ladi? Odamni azoblaydi u. Shu do'stini ko'rgisi kelaveradi, sog'inaveradi. Yonida turib sog'inadi. Ana shu narsa bu endi tasavvufning g'oyasi ichidagi narsa bu narsa. Bu o'sha Hazrat Navoiy ijodida aks etgan narsa. Va bu narsa izhorlar odatda tilda aytilmaydi. Faqat chegarada aytiladi. Seni Alloh uchun yaxshi ko'rdim deb qo'yiladi bo'ldi. Bir marta aytsa kifoya. Har kuni aytib o'tirish shart emas. Qalbga sig'magandan keyin u she'r bo'ladi, asar bo'ladi, va hokazo bo'ladi. Qo'shiq bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bildingizmi? Ana shuni demak, insoniy muhabbat deydi, majoziy muhabbat deydi. Qaysiki Alloh taoloning rizosiga boshlaydigan, taqvoga chorlaydigan, yaxshilik qilishga undaydigan muhabbat deb aytadi bu narsani. Ana shu mu'minlar o'rtasidagi muhabbat. Bu narsani nomini Alloh taolo Qur'onda aytgan, quvvat deb aytgan. Chunki mu'minlar bir-birlari bilan ahvatikum deydi-ku. Ha, mu'minlar bir-birini aka-ukadirlar deb. Quvvat deydi buni. Unsiyat deydi bu narsani. Va hokazo. Aynan bu haqda biz Ramazon kunlari kitobimizda ham biroz gap borgan. İnşallah qolganini o'qib olarsizlar. Bo'ldimi? Tugatamiz suhbatimizni. Charchamadinglarmi? Yaxshi. Men o'zim so'nggi so'zimni aytayman unda. Avvalo so'zimni so'ngida bu hozir ma'rufchaning aytganlaridek Xoqandil Latif buyuk davlatning buyuk shahri farzandlariga o'zimning tashakkurimni bildiraman. Ilmu ma'rifatga bo'lgan tashnaligingiz hech qachon so'nmasin. Chinakam inson bo'lish yo'lida o'zingizni tarbiyalab hech qachon tolmang. Agar charchab qolsangiz, ozgina dam olsangiz, charchog'ingiz tarqaladi. Qalbingizda noumidlik bo'lmasin, zulmat bo'lmasin. Qalbingizdagi himmat so'nmasin hech qachon. Ilmu ma'rifatga talpinishdan ortga chekinmang. Va yana aytamanki, biz hech qachon tushkunlikka tushmaymiz, qayg'uga botmaymiz, to'g'ri yo'lda bo'lganlarga hech qachon badbaxtlik, qaro kunlar, zulmatlar yo'q, balki faqat baxt bor, yaxshilik bor, yorug'lik bor, shodonlik bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Alloh taolo hamisha barcha yaxshi ishlaringizni o'zi yoru yo'ldosh bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.